Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz mehmonlarimiz, sizlar bilan Farhod madaniyat saroyida Qizilqum ovozi 2022 14-chi ko'rik tanlovida ko'rishib turganligimizdan g'oyat shodmiz, baxtiyormiz. Xush kelibsizlar sizlar. Добрый вечер, дорогие друзья! Здравствуйте, уважаемые гости! Мы рады вас приветствовать на 14-м конкурсе молодых исполнителей эстрадной песни «Голоса Кызылкумов» 2022. Добро пожаловать! Aziz tomoshabinlar, 14-chi Qizilqum ovozi 2022-chi ko'rik tanlovining ishtirokchilarini baholab boruvchi hakamlar hay'ati bilan tanishtiramiz va ularni guldiroz olqishlaringiz ostida sahnamizga taklif etdik. Demak, hakamlar hay'ati raisi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Kozim Qayumov. Члены жюри: заслуженный артист Республики Узбекистан Азим Муллахонов. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Alisher Madrahimov. O'zbekiston Respublikasi madaniyat va san'at fidoisi ko'krak nishoni sohibi Baxtiyor Sultonov. O'zbekiston Respublikasi do'stlik ordeni sohibi Faxriddin Samadov. Слово для открытия 14-го юбилейного конкурса молодых исполнителей «Голоса Кызылкумов» 2022 предоставляется председателю Совета профсоюзов Новоинского горно-металлургического комбината Рахматову Исраил Курбановичу. Ва хакамлар хайаты раисы Узбекистанда хизмат көрсөткөн артист Козым Каймовка сөз навбатларын беребиз. Мархамат. Assalomu alaykum, hurmatli san'at ishqibozlari, kombinatimiz mehnatkashlari, mehmonlar, mezbonlar, bizning eng asosiy mana davramizni bezab o'tirgan mehmonlarimiz. Haqiqatdan ham sog'inib qoldik-a, 18-yildan beri mana pandemiya degan bir balo bilan mamlakat konkurslarimizni Qozim aka o'tkara olmay qolgandik. Mana bugun shunday bir ajoyib kunda Qozim Qayumov boshchiligida mana respublikamizda xizmat ko'rsatgan respublikamizning taniqli san'at arboblari kelib bizga ham konkursimizni baholab berishga, ham master-klasslar o'tkazib, mana bu sog'inchimizni kamaytirishga harakat qiladilar. Haqiqatan ham mana hammalaringizga ma'lum, juda ham bu yil endi mana shunaqa konkurslarni, mana shunaqa teatrlarni kechagina mana konferensiya o'tkazgandik, kim uchastvo qilgan bo'lsa, ko'paytirishga oldimizga maqsad qilib oldik. Kelgusi yildan bu yil mana yangi yilgacha ham hali teatrlarni taklif qilamiz, yakkaxonlar, estradni konsertlar hammasi yaxshi kayfiyat bilan ko'taringi ruhda o'tkaziladigan. Mana kombinatimizda kecha konferensiya bo'lganda 1 noyabrdan oyliklarni ish haqini o'tkazish bo'yicha qaror qabul qilgandi. Bugun mana Novoy Uran korxonasida ham konferensiya o'tkazdik, ularda ham 1 noyabrdan oylik masalasi hal qilindi. Bu ham juda katta, ertangi kunda yaxshi yashashimiz uchun, mana shunaqa bayramlarni o'tkazish uchun juda bir katta muvaffaqiyatli voqea desak mubolag'a bo'lmaydi. Shunday ekan, mana sizlarni mana bugungi mana 3 kun bo'ladigan konkursda yaxshi dam olishlaringizni, bozor kuni mana shu konkursimizni itogida judayam bir ajoyib gala konsert bo'ladi, shunga taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Katta rahmat juriylarimizga ham omad tilaymiz. Men o'ylayman, birinchi do'stlik yutadi Qozim aka. Undan keyin san'atda kimni o'zi nima deydi talanti bo'lsa o'sha yutadi degan ma'noda. Katta rahmat, sog' bo'linglar, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar, juda ham xursandmiz. Mana hozir Isroil akamga aytdilar, 4 yildan beri ko'rishmaymiz deb. Biz ham sizlarni sog'inganmiz. Sizlar qanchalik bizdan sog'inganinglarni men bilmayman. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Haqiqatda mana har yili bo'lib o'tadigan bu tanlov shu haligi pandemiya deb duosiz, shu kasallar, shu ma'lum bir nimada to'xtatib qo'ydi. Ko'p nafaqat bu yerda, butun O'zbekistonda, butun dunyoda desam agar adashmayman. Ilohim ko'z tegmasin. Bizada hammasi hozir Xudoga shukr, hammasi yaxshi, hammasi joyida. Men juda ham xursandman. Mana yana boshqatdan
şu boşlamot kendine, bana, ben hankasıplarım benim bir geliydi, Huda halısı, bana şu tanlığını, en haligi sürelikem yetkilerde, en yakışısından, yakışısını tanlıp, alış bizlerin zimmamızda. Şunun için ben hankasıplarım ge, hayat azaları ge, küçük kuvvet dileyim ben. Katnaşçılarımız ge, omad dileyim ben, sürekli yakış keyfiyet sahip oluyla. Katta rahmat. Hakikaten bana sizler bulan bana 3 gün doğumda Kızılkum'daki numada yaşırıngan tanıdlarını görüp çıkamız. Katta rahmat, sağ olunlar. Katta rahmat. Endi esa hakemler hayatını o joyini egallashlarini biz iltimos qilib qolamiz ve biz açılış marosimini devam ettiramiz azizlar. Так, уважаемые гости, в конкурсе традиционно принимают участие представители культучреждений фонда НГМК. Итак, встречаем участников конкурса бурными, теплыми аплодисментами. Ko'rik-tanlov ishtirokchilarini biz sahnamizga sizlarni gulduros olqishlaringiz ostida taklif etib qolamiz. Oltin vodiy madaniyat saroyi Zarafshon shahri. Dom kulturi Uchquduq, город Uchquduq. Garnyak madaniyat saroyi Nurobod shahri. Kulturno-sportivniy tsentr Yoshlik, город Zafarobod. Navruz madaniyat uyi Do'stlik agrofirmasi. Va Farhod madaniyat saroyi Navoiy shahri. Shodlik madaniyat uyi Ketminchi koni. Biz esa ko'rik tanlovimizni boshlaymiz. Bugun tanlovimizning birinchi bosqichi. İştirakçılar birinci bozkışta Uzbek Estradası sanatının 70-ci, 80-ci, 90-ci yıllarda küyülengen şilagir ve retlo koşuklardan birini icra etişlere kerek boladı. İtak, со всеми познакомились, и мы начинаем первый тур 14-го юбилейного конкурса «Голоса Кызылкума» в 2022, где исполнители должны будут исполнить песни одни золотых шлягеров Узбекистана 70-х, 80-х, 90-х годов. Va biz ishtirokchilarimizga kattakon rahmat aytib qolamiz. Ularni qarsaklaringiz ostida sahna ortiga biz chorlab qolamiz. Hammangizga omad yor bo'lsin azizlar. Sog'-salomat bo'linglar va tartib raqami bo'yicha hurmatli do'stlar, biz ko'rik tanlovimizni boshlaymiz. Yana bir bor a'lo kayfiyat hamrohingiz bo'lsin azizlar. Sado Akasov Mahjan Janiyevich sahnada yoshligidan kuylashni boshlagan va kelajak orzularini ham san'at bilan bog'lagan. Qizilqum san'at g'unchalari 2017 ko'rik-tanlov festivalida faxrli 2-chi o'rinni egallagan. 2021 yil Navoiy shahar madaniyat bo'limi tomonidan o'tkazilgan Botir Zokirov san'at davomchilari respublika ko'rik-tanlovining Navoiy shahar bosqichida 3-chi darajali diplom bilan taqdirlangan. Sado Akasov Mahjan. Sevdim canım, yollarında buldum vado.
uchun menga qiyoham boqmading sen la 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 qiynama meni endi sevaman seni men ko'ngling meni eslab endi yig'la ber sen yig'la ber Hayır endi, hayır endi, endi sevgi sundu Endi meni aktarmasın, kalbim şunga gündü Men seni sevdim canım, yollarında buldum ado Neçün mega kıyakam bakmadın sen la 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 Sümega kıyakam bakmadın sen La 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 Jo'raqulov va Gulshan Qutbiddin qizi Navoiy davlat pedagogika oliygohining vokal san'ati yo'nalishida 3-kurs talabasi bolaligidan qo'shiqqa juda ham qiziqadi. Ko'pgina shahar, tuman, viloyat ko'rik-tanlovlarida faxrli o'rinlarni egallagan. Kelajakdagi orzusi yaxshi o'qituvchi bo'lish. Gulshan Jo'raqulova. Sohib jamoloy Nigohlari to'la qarashma chiroy Kechirgan bo'libman oyga mahliyo Ishon endi unga qilmayman parvo Oyning sochlarini urmayman Mayli oyning sochlarini urmayman Men seni oylarga Bahor Dalalar ham gulzor, bog'lar ham gulzor Gullarga boqandim kulib ochilib Yoray Yoshlaring ketidan nurdek sochilib Bahor gullarini termayman Mayli bahor gullarini termayman Men seni gullarga Men seni gullarga, men seni gullarga bermayman. Men seni gullarga, men seni gullarga, men seni gullarga bermayman. Kechmog'im mumkin Faqat sen o'ynagin, quvnagin, kulgin Sen mening taqdirim, oxir azalim Jonim, sen mening bahorim, oyim, g'azalim Qalbim sen, men qalbsiz yurmayman Qalbim sen, men qalbsiz zinhor yurmayman Qalbimni hech
Yusuf Saken Seyfullayevich, Oltin Vodiy madaniyat saroyining Fauntera vokal ansambli qatnashchisi, ko'plab xalqaro tanlovlar ishtirokchisi, Zarafshon shahridagi barcha bayram tadbirlarida faol ishtirok etadi. Saken Sarsena. Jasurbek Murodulla o'g'li, Nurobod madaniyat uyi Ofarin milliy raqs ansambli va Navo cholg'u ansambllari faol qatnashchisi. O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat oliygohining musiqiy teatr aktyori yo'nalishi bo'yicha tahsil olmoqda. Izlanuvchan, mehmondo'st va intiluvchan. Eng yaxshi ko'rgan taomi lavash bilan KFC. Jasurbek Qozoqov. Barkdan qunadi oqshom
Farmonov Otabek Baxtiyor o'g'li. U ilk san'at sirlarini otasi Baxtiyor G'afurovdan o'rgangan. Navoiy madaniyat va san'at kollejini tugatib, O'zbekiston Davlat konservatoriyasining estrada bo'limida Dilorom Omonullayeva qo'lida ta'lim oldi. Hozir Navoiy madaniyat va san'at maktabida faoliyat yuritib kelmoqda. Hobbisi futbol, maqsadi esa estrada yulduzi bo'lish. Otabek Farmonov. Come on.
Xudoqulov Farruxjon Odilovich bolaligidan akvarel va skaz orkestrlari qatnashchisi bo'lib, balalayka musiqa asbobida o'z mahorati bilan tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'lgan musiqachilardan. Keyinchalik o'zbek milliy cholg'u asboblarida va gitarada kuylar chalishni o'zlashtirdi. Kollejda boshqa sohada o'qigan bo'lsa-da, musiqaga bo'lgan qiziqishi yildan-yilga ortib bordi. Shu bilan birgalikda turli konsert dasturlarida qatnashib, tomoshabinlarni o'z qo'shiqlari bilan xushnud etib kelmoqda. Farruxjon Xudoyqulov. Gullagan yoshlik chog'imda sen ochding ko'ngil bog'imda shunda ko'zim ko'rdi bahorni shunda qalbim tanidi yorni engullagan yoshlik chog'imda Sen açıldın köyün bağında Şunda gözüm gördü baharını Şunda kalbim tanıdı yanını Seyrer canın gepeyven Bir sevginin köyü bilenmez Künü bilen dalada kaldın Ola zorlar içine yukaldın Çok güller tergenim Vakit rüb senge bergenim Keçe gidik hamam isimde Her saniye her an isimde Gülleken yaşlık çağımda Sen açıldın köngül bağımda Şunda gözüm kördü baharını Şunda kalbim tanıdı yarını Şunda kalbim tanıdı yarını
Abdullayev Javohir Nosirjon o'g'li San'at va madaniyat kollejining an'anaviy ijrochilik yo'nalishi bo'yicha tugatib, O'zbekiston davlat san'at va madaniyat oliygohida tahsil olmoqda. Hozirgi kunda Nilufar ansamblida musiqachi va xonanda vazifasida ishlab kelmoqda. Javohir Abdullayev. Ravshan qizi musiqa maktabining an'anaviy xonandalik sinfida tahsil olgan. Tarona O'zbek cholg'ulari orkestrining qatnashchisi. Viloyatda o'tkazib kelinayotgan barcha bayram tadbirlarida faol ishtirok etib kelmoqda. O'zbekiston vatanim manim respublika ko'rik-tanlovining faxrli 2-chi o'rin sohibasi. Navoiy davlat pedagogika oliygohining musiqa madaniyati fakultetini tugatgan. Setora Hakimova. Thank you.
azoblardan qancha tirishsam ham chetda qolmadim bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achiq yosh peshona deganga yozilgan ekan rohat emas faqat chidam va bardosh Bu dünya sığmayan iki gözümge Tülüp kaldı iki tamçı açık yaş Pişana diyenge yazılgen iken Rahat imaz fakat çıdam ve bardaş Navoiy madaniyat va san'at kollejining an'anaviy xonandalik yo'nalishida ta'lim olgan. Hozirgi kunda Farhod madaniyat saroyining yakkaxon xonandasi sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Joriy yilning bahor faslida o'zining yakkaxon konsert dasturini tomoshabinlar hukmiga havola etgan. Toshkent davlat san'at va madaniyat oliygohining sirtqi bo'lim talabasi Bunyod Hasanov. Sochlari dengizni toparman Olamda tengsizni toparman O'zimni yo'qotsam yo'qotgim Bir kuni men seni toparman O'zimni yo'qotsam yo'qotgim Bir kuni men seni toparman Maysani quchadi yomg'iri Zuhroni upadi to'g'ri Maysani quchadi yomg'iri Zuhroni upadi to'g'ri Men senga
yeter men ahırı bir günü min seni topar men min senge yeter men ahırı bir günü min seni topar men Falakta yıldızlar topuşkay yürekte kıldızlar topuşkay falakta yıldızlar topuşkay yürekte kıldızlar topuşkay sevişken bu gözler topuşkay bir seni toparman tayındır bir günü barmağım saçını silaydı barmağım tayındır bir günü barmağım saçını silaydı barmağım hilal durup har adım bir günü min seni toparman hilalı küydürüp har adım bir günü min seni toparman bir günü min seni toparman barber seni Mamat Qodirov Alijon Jaloliddinovich hozirgi kunda Navoiy davlat pedagogika institutining musiqiy ta'lim yo'nalishida tahsil olmoqda. Yoshligidan san'atga qiziqishi yuqori bo'lgan. U sport musobaqalarining ham faol ishtirokchisi. Farg'onada bo'lib o'tgan yosh maqomchilar respublika ko'rik tanlovi, yagona san muqaddas vatan ko'rik tanlovlarida faxrli o'rinlarni egallagan Alijon Mamat Qodirov. Bahçelerde kızıl güller tirgende min dedin sensin cananların cananının kürgende min dedin sensin bahçelerde kızıl güller tirgende min dedim sensin cananların cananının kürgende min dedim sensin dünya kadar seni sevip kel canım kel yanım gel kel bu şad küngül yıllar boyu yıllar boyu seni derman bu şakada yıllar boyu yıllar boyu seni derman bu şad küngül yıllar boyu
seni derman. Alamlarda, hasratlarda seni yadda sakladım ben. Ben seni deyip keçe gündüz çılbır arzu istedim ben. Alamlarda, hasratlarda çılbır arzu istedim ben. Ben seni deyip keçe gündüz çılbır arzu istedim ben. Seni derman. Davronov Mehrojon Murodulla o'g'li Navoiy madaniyat va san'at kollejini tugatib, hozirgi kunda Navoiy davlat pedagogika institutining musiqiy ta'lim yo'nalishida tahsil olmoqda. U ohang sehri estrada ko'rik-tanlovining 2-o'rin sohibi, intiluvchan, mehnatkash, o'z sohasini sevadigan ijodkor Mehrojon Davronov. Yüzidan nur yog'di simsim. Yo'q muhabbat ketdik bu yerdan. Shirin tushlar ko'rsin sevgilim. Yo'q muhabbat ketdik bu yerdan. Biz ketsak yer kengayib qolar. Osmonlar ham kengayib qolar. Bir qora ko'z ilmayib qolar. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Na qildim yuzlari zebo. Aybim ne deb sorama aslo. Bu dunyo shundayin bevafo. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Biz ketsak yer kengayib qolar. Osmonlar ham kengayib qolar. Bir qora ko'z ilmayib qolar. Yur muhabbat ketdik bu yerdan.
Sevgi dilde yaşnagan çiçek. O biz bilen kayda yaşasa, ne kıptı bir kızga yokmasa. Yur muhabbat, kettik bu yerden. Biz gitsek yeri kengayib qolar, osmonlar ham enkayib qolar. Bir qora ko'z ilmayib qolar. Yur muhabbat, kettik bu yerdan. Shodiyev Izzatilla Ermamatovich Madaniyat va san'at kollejining xalq cholg'ulari yo'nalishida tahsil olgan. Hozirgi kunda esa Navoiy davlat pedagogika oliygohida ta'lim olib kelmoqda. Viloyatda bo'lib o'tgan barcha ko'rik tanlovlarda faol ishtirok etib kelmoqda. Izzatilla Shodiyev. Geçer Gezayli Boğaro İkimiz Bulbullar Sayragan Bu bobda Ton geçer Yayrasın külgümez Aşıklar Gül tutar Yorga Cananiga Güzelim, sevgilim, sen uzun Gönlümle ateşe, sen uzun Kilmasan Muhabbat sayırken Közdeki Köz yaşın sen sen Aşıklar Gül tutar Yorga Canan ya La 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la. Qalabuxova Ekaterina Maksimovna musiqa maktabining fortepiano yo'nalishi bo'yicha ta'lim olgan. Oltin vodiy madaniyat saroyining Kaleidoskop va Allegro guruhlarida vokal bilan shug'ullanib, turli xil tanlovlarda, konsert dasturlarida ishtirok etgan. Hozirda musiqa maktabida fortepiano yo'nalishi bo'yicha murabbiy bo'lib ishlaydi va Allegro guruhining qatnashchisi sifatida faoliyat ko'rsatadi. Ekaterina Qalabuxova. Самой глубокой помни меня. Не
забывай, если даже дороги продлят расставания. Помни меня, чтобы стало счастливым мое ожидание. Помни меня. Yerlan Baxtibayev 2014-yil yosh iqtidor egalarini kashf etish maqsadida Uchquduq madaniyat saroyida o'tkazilgan Sekret uspeha vokal tanlovida Yerlan Baxtibayev ishtirok etib, faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. 2016-yil Navoiy kon-metallurgiya kombinati madaniyat muassasalari o'rtasida estrada qo'shiq ijrochilari tanlovida ilk bor ishtirok etib, faxrli 3-chi o'rinni egallagan. 2018-yil Buxoro shahrida bo'lib o'tgan Yevropa va Osiyo bolalar ijodiyoti ko'p janrli xalqaro Yevro-Osiyo ritmlari festivalida ishtirok etib, tashakkurnoma bilan taqdirlandi. Yerlan Baxtibayev. Sadullayeva Maftuna Murodqizi bolaligidan san'at va sportga qiziqqan, Farhod madaniyat saroyi Nihol orkestri xonandasi va bolalar musiqa maktabining an'anaviy ijrochilik yo'nalishida tahsil olgan. Qizilqum san'at g'unchalari ko'rik tanlovida bir necha bor qatnashib, birinchi o'rin sohibasi bo'lgan. Iste'dodlar kamalagi ko'rik tanlovida ham birinchi o'rinni egallagan. Hozirgi kunda Navoiy davlat pedagogika oliygohining 3-chi bosqich talabasi Maftuna Sadullayeva. Oq yurga kim o'ragan san o'zingizni Oq yubib oq taragan san o'zingizni Beshigimiz uzra bedor ona bo'lib Kunimizga yaragan san o'zingizni Oq yurga kim o'ragan san o'zingizni Oq yubib oq taragan san o'zingizni Beshigimiz uzra bedor ona bo'lib Kunimizga yaragan san o'zingizni Adoying bo'lgaymiz seni O'zbekiston Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston Fidoying bo'lgaymiz seni O'zbekiston Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston Qasqilsa kim garjoningga Alpomishni ruhi yoritar o'g'doningga Gulda yopib asragaymiz ostonangni Yovlar yaqin yo'lolmagay qo'rg'oningga Adoying bo'lgaymiz seni O'zbekiston Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston Fidoying bo'lgaymiz seni O'zbekiston Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston Düzing tatib unutganlar xor bo'ladi Ko'zlariga ikki dunyo dor bo'ladi Tinch kuningni ko'rolmagan yurt furushlar Bir kun bir kaf tuprog'inga zor bo'ladi Tuzing tatib unutganlar xor bo'ladi Ko'zlariga ikki dunyo dor bo'ladi Tinch kuningni ko'rolmagan yurt furushlar Bir kun bir kaf tuprog'inga zor bo'ladi Adoying bo'lganmiz seni O'zbekiston Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston Fidoying bo'lgaymiz seni O'zbekiston Hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston Adoying bo'lgaymiz
Sattarova Zuhra Mukimbayevna bolalikdan yosh maqomchilar respublika ko'rik-tanlovida g'oliblikni qo'lga kiritgan. Navoiy madaniyat va san'at kollejida an'anaviy xonandalik bo'yicha ta'lim olgan. Ko'plab respublika va xalqaro tanlovlar lavriyati. Hozirgi kunda Farhod madaniyat saroyi xonandasi sifatida faoliyat yuritib kelmoqda va Navoiy davlat pedagogika oliygohining musiqiy ta'lim yo'nalishi bo'yicha ta'lim olmoqda. Bo'sh vaqtlarida 5 barmoq tayyorlab mehmon kutishni xush ko'radi. Zuhra Sattorova. Sen mi diye soradı
Davletov Nurjan Mag'oyayevich texnika yo'nalishida ta'lim olgan bo'lsa-da, uni qo'shiq va sahnaga bo'lgan mehri tark etmadi. Mana shu mehr uni turli janrdagi qo'shiqlarni kuylashga, o'z ustida ishlashga undaydi. Undagi tabiat inom etgan ovoz imkoniyatlari yuqori pardali qo'shiqlarni ham ijro etish imkoniyatini beradi. 2018-yil Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi tomonidan tashkil etilgan Yuksak Ma'naviyatli Avlod festivalining viloyat bosqichida faxrli 3-chi darajali diplom bilan taqdirlangan Davletov Nurjan. Hurmatli do'stlar, aziz muxlislar, hurmatli mehmonlar. Shuning bilan 14-chi Qizilqum ovozi 2022 ko'rik tanlovining birinchi bosqichi
o'z poyoniga yetdi. Lekin biz sizlar bilan aslo xayrlashmaymiz. Biz sizlarni ertaga aynan Farhod madaniyat saroyiga 16:00 da Qizilqum ovozi ko'rik-tanlovining 2-chi bosqichiga lütfen taklif etib qolamiz. Ну что ж, дорогие друзья, уважаемые гости, вот и подошел к концу первый тур конкурса молодых исполнителей «Голоса Кызылкумов 2022». Завтра во Дворце культуры Фархада в 16:00 ждем вас всех на втором туре. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz faqatgina yaxshi kunlarda, bayramlarda, konsertlarda hamda Qizilqum ovozi 2022 ko'rik tanlovining 14-chi bosqichida, 2-chi bosqichida ko'rishganda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, sog'omon bo'linglar. E'tiboringiz uchun katakon rahmat.